Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Biz yana Xodilo okani darvozalarini chiroylilarini syomka qilish uchun yetib keldik. Yana deganimga obunachilar e'tibor bermaysizlar. Ochig'i birinchi marta kelishim, lekin Azbek darvozani chiroylilarini terdik. Uka obunachilaringizga ko'rsataveraylik degan maqsadda akalar terishibdi. Shuning uchun darvoza o'rnatmoqchi bo'lgan obunachilarimizga tavsiya qilamiz. Akalar shunaqa chiroyli darvozalarni o'rnatsinglarni. Xo'p, eng qizig'i bitta narsani aytib ketaman. Obunachilar, bu akamizni darvoza narxlari 600 ming so'mdan 2,5 million so'mgacha boshlanadi. Xonadoningizga mana shunaqangi chiroyli darvozalarni o'rnatinglar, biz ustani sifatga tortamiz. Xodilo aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akajon, qandaysiz? Yaxshimisiz? Bo'ladi, sog'layashmi? Rahmat aka. Gap yo'q. Ochig'i darvozani juda ham chiroylilarini tergansiz. Qolaversa bu yo'q tomonda kachala, karavat va boshqa narsa. I sexdan ish jarayonlarini hammasini ko'rsatib o'tib ketamiz. Aka, sir bo'lmasa necha yildan beri ishlaysiz bu sohada? Sohada 2010 yilda ish boshlaganmiz. 13 yil bo'ldi. 13 yildan beri ishlaymiz. Xudo xolasa 13 yildan beri temir sohani ichidamiz. Aha. Bo'lsa, uzun kraskachi ustama. Suvarchilarimiz bor ichkarida. Ularni ham ko'rsatmoqda qilamiz. Xudo xolasa, garantiyali sifati, xizmat qilishi, ochilib yopilishlari hammasi bexijolat, aka. Bexijolat. Xullas, bu darvozalarni obunachilar 600 ming so'mdan 2 million so'mgacha atilganda o'rnatib beraverasiz. O'rnatib beramiz. O'zbekistonning 12 viloyatiga. 12 ta viloyatiga yetkazib, ustanovka qilib berish bepulmi? Ortiqcha pul olmaysizmi, aka? Yo'q, ochiqcha pul olinmaydi. Ortiqcha pul olinmaydi. Ichidagi pul bo'ladi, i olib borib ustanovka qilib berish ichida bo'ladi. Aka, garantiyasi qanaqa bo'ladi? Garantiyasi, xo'p, garantiyasi bir 5 yil garantiya beramiz kraskasiga. 5 yil kraskasiga garantiyasi bor. 5 yil garantiyasini beramiz. Aha. Xizmat qiladigan o'sha toza avtomobilni kraska qilib beramiz. Aka, 5 yilni ichida uchib ketsa nima bo'ladi? Uchib ketadigan bo'lsa, qayta bepulmi qilib beramiz. Ana shu gapingizga javob berasizmi, aka? Javob beraman. 5 yil ichida agar uchib ketadigan bo'lsa, bepulmi? 5 yil ichida agar zang chiqarib yuboradigan bo'lsa, bepulmi kraska qilib beramiz. Bepulmi qilib berasiz. Bepulmi. Hozirgacha mana shu 13 yil davomida sizga shikoyatda kelib tushdim, aka, darvozadan shunaqa narsa bo'ldi. Hozirgacha kelgani yo'q. Xudo xolasa, 2014 yilda uyga qo'yganman. Xo'p. O'sha holatida turibdi. Sepilganda qanday bo'lsa, o'shanday holatda turibdi hozirgacha. O'zingiz o'rnatgan darvoza? O'zim uyga o'rnatgan darvoza. Zanglagani bo'ldimi? Yo'q, zanglagani yo'q. Chiroyli holatda turibdi. O'sha chiroyli holatda turibdi. Shuning uchun qo'rqmasdan 5 yil garantiya deyapman. Uyimdagi 9 yil bo'ldi. O'zingiz o'rnatgan? Ha, ish ko'rsatgani yo'q. Xudo xolasa, aytganingizdek ishonishsa bo'laveradi. Ish ko'rsatmaydi. O'sha toza avtomobilni kraskasi beramiz. O'shinga garantiyasini ham beramiz. Aka, 500 millik darvozalaringiz qanaqayu? U endi o'rtachasi 1 million 200 ming, 1 million 2,5 million ular qanaqa bo'ladi? Xo'p. 500 millik varianti bor. Ichkarida uni, hozir uni ham ko'rsatamiz. 1 million, 1 million 200 ming, 1 million 300 ming, 400 ming materialiga qarab narx-navosi chiqaveradi. Aha, bular aka necha pul dediz kvadratini? Bu kvadrati 1 million 400 ming so'mdan utflyonli bo'lgan. 1.8 listi bo'lgan, listi. Hozir 1.8 listi shunda mana o'rtalari bo'lganda, to'g'rimi aka? Ha, bu shtampovka bosilgan tepasiga. Xo'p. Bu hozir monetani hisoblaydigan bo'lsa, 3 qavat bo'ladi. Mana listli joylari polni 2 qavat bo'lgan. 1.8 listi birinchi qavati bo'lgan. Orqa tarafida 1.5 list bo'lgan. İçinde stikla vati bosilgan. Shunkali bo'ladi. Shunkali bo'lgan. Shomolda taraqturuq bo'lmaydi. Taraqturuq bo'lmaydi. Aha. Aka, bitta narsa. Sizga katalog, patalog bu rasm pasimdan tashlashga ash narsani ham yasab beraverasizmi? Yasab beramiz. Aha. Chizmasini qilib, agar proyektini tuzib bergan bo'lsa, proyektchi baribir darvozaning rasmini chizib o'tib ketadi. O'sha chizmani berishsa, chizmaga qarab yasab beramiz. Chiroyli qilib beraverasiz. Chiroyli qilib beramiz. Aka, necha kunda tayyor bo'ladi darvoza? Endi darvozalarimiz ruchnoy robotalar 1 oy 20 kun, 1 oy holatiga qarab turib, agar murakkabroq bo'ladigan bo'lsa, 2 oy, 3 oyda tayyor bo'ladigan darvozalarimiz bor. Mana shunaqa posondagilar 20 kun bilan 1 oy o'rtasida bo'ladi. Bittasida o'tadi. Aka, bu hozir ikkalasi bir joyga ishlagan menimcha? Ikkalasi bir joyga, Samarqandga ketadi. Ha, o'zimizni Samarqandga. O'zimiz Samarqandga ketadi. Shu bugun yuklaymiz Xudo xolasi. Hayit arafasiga o'rnatib beraylik deb harakat qilyapmiz. Ha, hammasi Xudo xolasi bayramgacha chiroyli bo'ladi. Ha, shunga. Hammasi bayramga yakunlaylik, egasiga topshiraylik deb turib harakat qilyapmiz. Gap yo'q. Aka, kvadratni nechta bilan qilib berdim dediz? Buni 1 million 400 ming so'mdan. 1 million 400 ming so'mdan. 2 qavatligi. Bir qavatligi bo'lsa-chi? Bir qavatligi bo'lsa 1 million 200 ming so'mdan. 1 million 200 ming so'mdan. 1 million. Yana kelishamiz. Kelishamiz, ha. Hozir mashg'ulotda ikkovisi nechta pulga tushdi, aka? Ikkovisi
14 milyon so'mga bulus tushgan. Xo'p. 12 million so'mga bulus tushgan. Ha, bittasi garajga bo'lsa kerak menimcha, aka. Bittasi darvozaxonaga. Aha, bu rangini farqi yo'q, ha? Istalganini sochib beraverasiz. Istalganini sochib beramiz rangini. Xo'p. Bu rangida muammo yo'q. Qanaqa rang deysa, tayyorlab beramiz rangini. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Xo'p, yana bitta narsa. Aka, aytilgan materialni hammasini ishlatasizmi yoki aytilgan materialni hammasini 100% ishlatamiz. Dagordagi narsa kakpolojniy bo'ladi. Bu dagordan nima desa bo'ladi? Kamayib ketmaydi. Kamayib ketmaydi. Oshiq bo'lsa bo'ladiki, lekin kam bo'lmaydi. Xudo xolasa, aqiga vizion ham yo'l qo'ymasa kerak. Xudo xolasa, yo'l qo'ymaydi. Gap yo'q, aka. Bu yo'l tomonda obunachilar yana bitta zakazga bo'lgani bor. Ko'ringlar-chi, bu ham ikki qavatlimi aka, qanaqasi bu? Yo'q, bu bir qavatligi, arzonroq varianti bu. Ha, bu arzonroq variantdi. Arzonroq. Nech pullik aka bu? Bu 700 ming so'mligi bu. Ha, kvadrat 700 ming so'mdan. Kvadrat 700 ming so'mligi. Bu ikki qavatli ko'chqat turar ekan, aka, bu shoxona darvoza ko'chqat. Ikki qavatli ko'chqat turadi. Faqat materiali o'zgina yuqoriroq bo'lgan buni. Listi nechilik bo'lgan aka? Listi 1.5lik bo'lgan buni. 1.5lik. Ha, 6ga to'g'ri bo'lgan. 6ga to'g'ri ham parashyut stenkada bo'lgan. Parash degani bu 1-2 stenkada bo'lgan. 1-2 stenkada. Taglari shvellar bo'ladimi shunda? Ha, tagi shvellar bo'ladi. Ikkita yonlari shvellar bo'ladi. Qolgan joyi shu. Bu mana joylariga e'tibor berasizlar, aka. Nayza o'lib ketgani, quyinchi gap yo'q. Shunka punkasi yo'q. Yo'q, shunkasi yo'q. Shunkasi mana buni ichida bo'ladi, xolos. Bir qavatli. Ana bir uch list degani ishlatilmagan-a bunga? Yo'q, 1.5lik. 1.5lik. Gap yo'q. Buni kvadrati 700 ming so'm. 700 ming so'mdan bu. Shu ham berasizmi, aka? Endi telefon qilsangiz, hozir o'zimiz kamini qilib berasizlar. Qilib beramiz, qilib beramiz. Bo'ldi, akalar cho'tki qilib berishadi. Endi bu yerda ham mana ko'rayotganingizdek, hozirgi modellardan bittasi. I bu nechta qavatligida, aka? Bu ham 2 qavatli bo'lgan. 2 qavatli darvoza. Lazerlik, aka bu. Ha, lazerlik bu. Lazerlar ham ko'rganingizdek 2.5lik listi bo'lgan. Xo'p. 1.8 list emas. 2.5lik list. 2.5lik list. Ha, aka, mana shu 2.5lik list haqiqatan ham bormi? Qalinligidan ham bilsangiz bo'ladi. Qalinligidan ham bilsa bo'ladi. Aka, bularni kvadratini nechta bilan qilib berdingiz? Shuni kvadratini 1.5 milliondan qilib berdik. 1.5 million. 1.5 milliondan. Materiali ancha baquvvat. Ha, materiali baquvvat. 8lik bo'lgan. Bu ham bo'ldi. Yonlarlar shvellar. Rossiyskiy shvellar. Rossiyskiy shvellar. Aha, rossiyskiy shvellar. Bu TV tarafi profil bo'ladi. 8x12. Baquvvat. Profili ham. Buni arzonlatsa ham bo'ladi, aka. Bo'ladi, bo'ladi. Bir qavatli qilib. Ha, 1.200 ming so'mdan qilsa ham bo'ladi. Xuddi shu holatda. Aha. Shu holatda chiqadi. Bundan ham arzonroq chiqsa bo'ladi. Xo'p, mana bu joylarni endi haligi Nerjeveka deyishyapti-yu, o'sha yaxshimi yoki bu yaxshimi, aka? Bu Nerjevekadan ko'ra shu yaxshi. Bu temirda bo'lgan. Xo'p. So'ng nima desa bo'ladi? Nerjevekada biror kishi kelib urib olsa, Nerjevekani remont qilib bo'lmaydi. A buni remont qilsa bo'ladi. Yangi qo'yish kerak demoqchi, to'g'rimi? Yangi qo'yish kerak uni. Aha. Bu temir. Temirni qayta remont qilsa bo'ladi. Agar nerjeveka alkofon qo'yadigan bo'lsa, uni olib boshqatdan qo'yish kerak bo'ladi. Puliga qo'yish kerak bo'lmaydi. Aka, bitta narsa, hali ko'pchilik so'ramagan, sizga darvoza misol uchun o'rnatishmoqchi bo'lsa, oldindan zakolat berishlar kerakmi? Zakolat berishsa bo'ladi. Zakolatsiz, ha. Zakolat endi 100 ming so'm berishsa ham qilib beraveramiz darvozalarni. 100 ming so'm berishsa ham qilib beraveramiz. 100 ming so'm berishsa ham bo'laveradi. Endi hali ishonch bo'lish kerak-da, baribir, to'g'rimi? Ha, 100 ming so'm, 100 ming so'mdan berishsa ham qilib beraveramiz. Gap yo'q. Bunisi qanaqa darvoza, aka? Bunisi ham akvafason darvozamiz bu. Xo'p, akvafason bo'lgan. Ha, utuplyonniy bo'lgan bu ham. Utuplyonniy. Utuplyonniy. 6ga to'g'ri bo'lgan bu ham. Gap yo'q. Bir qavatlimi, aka? Yo'q, bu ham ikki qavatli bo'lgan. Bu ham ikki qavatli bo'lgan. Bu ham ikki qavat bo'lgan. Bularni puli necha, aka? Buni 1.450 ming so'mdan qilib beryamiz. Bu ham 1.8 listi bo'lgan. Ikkinchi qavati 1.5 listi bo'lgan. Fon avtomobilni kraska, motivi kraska. Gap yo'q. Baholasi. Necha kunda tayyor bo'ldi? Shu 20 kunda tayyor bo'ldi. Qaysi viloyatga o'rnaydi? Toshkent viloyatiga. Toshkent viloyatiga. Nargisichi. Bulusi Qashqadaryoga boradi. Qashqadaryoga. Qashqadaryoga. Samarqand, Qashqadaryo. Samarqandga yuradi u. Samarqand, Qashqadaryo. Aha. Baholasi. Gap yo'q. Endi obunachilar mana bu narsalarga nima deb o'sizlar? Ko'ringlar-chi, kachala deyiladimi, aka? Ha, kachala bu. Kachala.
Bunu kartalarımızdan... En kızı karavat şart emas kechqurun uxlaman deysa? Ha, karavat şart emas. Buni bunday qilib yotqizsa, o'zi karavati o'zi bilan billa bo'ladi. O'zi bilan billa bo'ladi. Qani. Oppale. Qani. Nechta kishigacha ko'tarib o'radi, aka? 4 kishi bemalol sig'adi. 4 kishi bemalol sig'adi. Aha. Ha. Bu tervatib o'tirish shart emas. O'zi mana bitta qimillasangiz, o'zi qimillab turaveradi bu. To'xtatmaganingiz esa to'xtamaydi. Ha, o'zi ichida odam bo'lsa qimillab turaveradi. Aka, bularni nech bilan qilib berasiz? Buni 3000 200 ming so'mdan dostavkasi ichida bo'ladi. Dostavkasi ichida. Dostavkasi ichida. Mhm. Kelishiladimi? Kelishamiz. Ozmoz gaplashsa bo'ladi, ha? Gaplashsa bo'ladi. Bularga ham o'sha devokrasiyaga urgansiz. Ha, devokrasiyaga bo'lgan bu ham, ponda avtomobilni kraskada. Xudo xolasi buni ham hijolat qilmaydi. Mhm. Bexijolat ham, temiri ham, baquvat. Gap yo'q. Bunisi ham bir xil. Ha, bunisi ham bir xil, mana. Bu ham mana. Endi akalar oilaviy, salqinda, maza qilib televizor ko'rib o'tirgan zo'rda. Endi bunga ham bitta baho berasizlar-da, bu narsalar ko'ringlarchi. Aka, bular nech puldan bo'ladi kvadrati? Yo'q. Kvadratni hisoblaysizmi yoki? Yo'q, turishi bo'ladi, razmeriga qarab. Kelishaveramiz. Kelishamiz. Endi oddiygina 3x3 razmerlari nech pul atrofida bo'ladi, aka? 3x3 polna bitgan holatida 6 million so'm, 6,5 million so'm chiqadi. Ana 4 millionliklari qanaqa? U 4 millionliklari sal yuqoriroq materialda bo'ladi. Parasol materialda bo'ladi-da. Hozir mana bu stokalar qalinmi aka? Qalin stokada bo'lgan. Mana buni bitta yaxshi tarafi kachalamiz ham, kalavatimiz ham bo'ltka ekanli. Polna maydalab shiqirovli kunlarda, yog'ingarchiliklarda olib, qadolga olib qo'yishadimi, yo panaga olib qo'yishadimi, turaveradi. Oshqicha joy egallamaydi. Hammasi maydalanib. Mana taxtalari ham ikkiga bo'linadi, ajraydi. Aka, buni sinab ko'rsak bo'ladimi? Bo'ladi. Ko'pchilik ustiga chiqib yuvsa jig'iradi deydi, buni ovoz chiqazadi deydi, ajraydi. Yo'q, ovoz umuman chiqarmaydi, ovoz. Bitta ustiga chiqqincha aka, lambillaydimi, lambillamaydimi, bitta tekshirib ko'raylik. Ha. Hech qanaqa obunachilar aynaqa lambillash degan narsa bo'lmaydi, o'rtasiga ham qo'yib ketgansizlar-da buni, to'g'rimi? O'rtasida ham bu. O'rtasiga ham akalar anaqa oyoqlarini berib chiroyli qilib ketishgan. Yog'och qanaqa? O'zimiz oddiy teraymi yoki Yo'q, Rossiyadan kelgan bu. Rossiyadan kelgan. Rossiyadan kelgan. Qizil pochoq deydimi shunaqada? Baquvatidan qilingan ekan. Xullas, bu yerda bitayotgan jarayonlari ham bor, ko'rgan edik. Aka, bir sexni ham tanishtirib qo'yamiz, nima deysiz? Sex, suvarka seximiz. Ha, bitta narsa. Bu akalarda suvarka sex adenni. Suvarka sex adenni. I kraska sex adenni. Uni adenni. Ha, skeletimiz ham adenni. Skelet ham adenni. Skeletimiz ham adenni. Akalar, ketdik. Sexga kiramiz, bir qator sexdan sizlarga sinovdan davom ettiramiz. Obunachilar, mana bu darvoza sexlari ko'rayotgan edik. O'zingizga aka sex. O'zim qolasi. Sex o'zlarining sexlari. Kalavot shu yerdan chiqadi. Suvarka seximiz bu. Bu yerda suvarkadan chiqadi. Ha, suvarkadan chiqadi. Usta Xorbek. Salomat bo'linglar. Charcham o'sizlarmi aka? Xo'p, bu hozir suvarkadan chiqayotgan jarayonlari ko'rayotgan edik. Chiroyli qilib chokin-chokiga uriladi xolos suvarkani. Ortiqcha joylarga urilmaydi aka? Yo'q, ochiqcha joyiga urilmaydi. Aha. Bu hozir qayerga ketyapti aka bu darvoza? Surxondaryoga. Surxondaryoga. Hamma viloyatlarga hozir ketaveradi. Bu ham ichida. Bu hozir karavatnikimi aka mana bu? Ha, kalavat, kalavatniki. Kalavat, ha? Gap yo'q, bu yerda bitgan tomonlari bor. Ishlar juda avjida ketyapti, ko'rayotgan edik. Suvarka sex, obunachilar. Darvozani mana bu joyda shpakulovkasi ham ketyaptimi aka? Yo'q, shpakulovka kraska sexda bo'ladi. Kraska sexda bo'ladimi? Bey suvarka sex. Ha, bu suvarka, do'stlar, bu yerdan suvarkadan chiqadi. Ha, bu yerda kraskagidan tomonga tayyorlanadi. Ha. Keyin aka. Gap yo'q. Oke, charchamaydi. Ishlarga omad. Xo'p, sog' bo'linglar. Endi obunachilar narigi tomonga chiqamiz. Gap yo'q. Bunisimi aka? Ha, bunisi. O'y, gap yo'q. Panada, salqinda. Ha. Ijod to'g'rilaveradi. Yo, bismilloh. Obunachilar bu tomon mana. Nima desa bo'ladi? Zavod. Ha, zavod. Zavod. Gap yo'q. Bu yerda ham darvozalar bitayotgan jarayonlari bor, akalar ko'rayotgan edik. Mana u akacha chiroyli eshiklik ha, menimcha. Ha. Zo'r. Nechi qavatli darvoza aka bu? Bu ham 2 qavatli darvoza. Aha. Bu ham xudo xohlasa
Kayıt arabasını onunla bir aramızda hep hareket kılı yapmış. Uzun. Ha. Bir tane arsana ait bir ortama. Bana... Ha. Blusunu görüyorum, bana bana. Blusu diyeyim, blusu diyeyim. Bana arkaları. Hop. Arkası. Kisil genliğine tutsa su arka böyle. Fonda takip cümle işi kokul okuyor böyle. Hı hı. İşte o bir doroza katlı koçulu yapıl genli. Bana arkası no daz bulup şipokuloka sınıf olmaydı. Bak ha, bana çoklardan kovarmaydı, doğru mu? Uşun ne garanti ya bu. Bunda iki çoktan zan kuyu oradı ya. Bu zan kuyu olmaydı. Sanki ki bak bu şipokuloka kılın ya, cümle şipokuloka. Ha, şipokulokan cümle işi yan bulan. Ha, şipokulokan cümle şipokuloka bulanı. Ha. Zan çıkarmaydı, çoklardan. Ustası var bir usta dedi yu. Akela mamı joyda mana shukurkalarni ham qilib o'tishdi, ko'rayotgan edik. Shpiklovkadan chiqqandan keyin obligatoriy shukurkasi bo'ladi. Ha, shukurka bo'ladi. Mhm. Gapi yo'q. Shukurka bo'lgandan keyin gruntovka bo'ladi. Gruntovka hammasiga gruntovka sepamiz. Aha. Aka, bular hozir qayerga zakasini olgansiz bu darvozani? Bu Samarqandniki. Bu ham Samarqandga. Hozir tashqaridagini rankasi bu, kesakisi. Ha, yondagi tumbalar, ha? Ha, tumbalar, ha. Oy, gapi yo'q. Lekin o'tta deriski chiqarkan, ha, aka, anchagina. Buni hozir bitta savolda, aka. Kvadratga hisoblaysizmi yoki? Yo'q, kvadratni ichiga kiradi. Kvadratni ichiga kiradi, ha? Ichiga kiradi. Aha. Kvadratni ichida o'sha narxdan ketadi. O'sha narxdan ketadi. O'zgarmaydi. Yo'q. O'sha narx o'sha narx. Taxiyasi ham shuning ichidami? Ha, taxiyasi shu. Aha. Tepa tarafı bu. Hop. Shu yondori u. Mana bu. Mana bu ikkalasi. Aha, bu ikkalasi. Ha, bu tepa tarafı. Taxiyasi. Taxiyasi. Kvadrat ichida ketadi, ha? Kvadrat ichida ketadi. Gap yo'q. O bu narsalar mana bu joyda haligi pechatniy darvozalarni ham tayyorlab qo'yishdi, ko'rayotgandek. Aka, bularni nechta bilan qilib berasiz? Bu pechatni 450 ming so'mdan 700 ming so'mlik varianti bor. 450 ming so'mdan 750 ming so'mgacha qilib beraverasiz. Materialiga qarab narx chiqadi. 450 mingdan shuni bera olmaysizmi? Yo'q, o'zi 450 ming so'mdan u pastdagi narxni bersa bo'ladi. Aha. Faqat garantiyasi yo'q bo'ladi uni. Garantiyasi chiqib ketib qoladi. Garantiyasidan chiqib ketib qoladi. Lekin o'sha toza darvozaga sepilgan avtomobilning kraska, toza lak bo'ladi. Garantiya o'sha bo'ladi. Garantiya o'sha bo'ladi. Garantiya shu bo'ladi. Faqat arzonligida farq qiladi xolos. Ha, faqat material yuqoriroq bo'ladi, lekin kraska o'sha o'sha bo'ladi. Kraska o'sha o'sha bo'ladi. Kraska o'sha baquvvatidan bo'ladi avtomobilning. Avtomobilning akalar devo kraskani urib cho'tki qilib yechadi. E, mana ustalar bu tomonda ham shpiklovkalarni qilib, mana bu joylar alyuminmi aka? Ha, alyumin. Alyumin cho'tki ishgan. Svarka ishlaydimi aka bu? Alyumin? Yo, bu bo'ltka akali bo'lgan. Aha. Utuplonligini hisobiga bo'ltka aka ko'rinmaydi. Bo'ltka aka ko'rinmaydi umuman. Ko'rinmaydi. Gap yo'q. Xullas, obunachilar, nima deysizlar? Sexda ishlar juda avjida. Mana bu tomonda yana yangi darvozalarni ham svarkalari ketyapti do'stlar. Bemalol aka, sizga bog'lansa, xudo xolasa. Xudo xolasa. Yo'lida qilib chiroyli qilib beraverasiz. Yo'lida qilib beramiz. Bo'ldi. Aka, telefon raqamlaringizchi? Telefon raqam 90 750 55 59. Aha. Ijtimoiy tarmoqlar bor. Bor. Aloqaga chiqishadi. Aka, xudo xolasa chiroyli qilib nima qilib berasiz? Mayli. Sog' bo'ling. Aloqadamiz. Charchamang. Mayli.